Turkiy davlatlar hamkorlik aloqalarida tarixiy rishtalar, til, din, madaniyat, an'analar va qadriyatlar yaqinligi muhim o'rin tutadi. O'zbekiston Turkiy xalqlar tarixida asosiy madaniy markazlardan biri sifatida alohida o'ringa ega. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev 3 noyabr kuni Qozog'istonda bo'lib o'tadigan Turkiy davlatlar tashkiloti a'zo mamlakatlar davlat rahbarlari kengashining majlisida ishtirok etadi. Turkiy davlatlar tashkilotining Ostonadagi bo'lajak sammiti muvaffaqiyatli o'tgan Samarqand sammitining mantiqiy davomi deyish mumkin va bu umumiy maqsadlarga erishish yo'lidagi navbatdagi qo'shma qadamdir. Hozirgi kunda Turkiy davlatlar tashkiloti deb nomlanuvchi xalqaro tuzilma turkiy tilli xalqlar o'rtasidagi aloqalarni mustahkamlash maqsadida 2009-yil 3-oktyabrda imzolangan Naxchivan shartnomasi asosida Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashi nomi bilan tashkil etilgan edi. Vengriya mazkur tashkilotga 2018-yilda kuzatuvchi maqomi bilan qo'shildi. 2021-yil Turkiy kengashning Istanbul sammitida uning nomi Turkiy davlatlar tashkiloti deb o'zgartirilib, to'laqonli xalqaro tuzilmaga aylandi. Bu bevosita O'zbekistonning tashkilotga qo'shilishi bilan bog'liq. Shu yili Turkmaniston ham tashkilotda kuzatuvchi davlat maqomiga ega bo'ldi. Hozirgi vaqtda tashkilot faoliyatini koordinatsiyalash bo'yicha bosh kotibiyat Turkiyaning Istanbul shahrida joylashgan. Zamonaviy xalqaro munosabatlar tizimida xalqaro mintaqaviy tashkilotlarning ahamiyati kundan kunga ortib bormoqda. Globallashuv jarayonlarini tezlashishi davlatlarni ma'lum bir mintaqada mushtarak qadriyatlar, mushtarak o'zlik asosida yanada yaqinlashishiga bir sabab bo'lmoqda. Turkiy davlatlar tashkiloti aynan shunday, ya'niki mintaqaviy birlashma xalqaro regional tashkilotlardan biri hisoblanadi. 4,5 million kvadrat kilometrlik hududni, 170 millionlik aholini hamda 1,5 trillion dollarlik iqtisodlarni o'zida birlashtirgan Turkiy davlatlar tashkiloti juda katta ulkan salohiyatga ega. Mamlakatimiz 2019-yil 14-sentyabrda tashkilotning to'laqonli a'zosiga aylandi. O'zbekistonning Turkiy davlatlar tashkilotiga qo'shilishini barcha a'zo mamlakatlar iliq qabul qildi. Rasmiy shaxslar, mutaxassislar o'zbeklarning turkiylar tarixidagi o'rni, bugungi salohiyati va ahamiyatini e'tirof etishdi. Shu o'rinda Turkiy mamlakatlar bilan aloqalarni rivojlantirish yangi O'zbekiston tashqi siyosatining muhim jihati hisoblanadi. Turkiy davlatlar tashkiloti bilan hamkorlikning faollashuvi yurtimiz uchun qo'shni davlatlar bilan ham, mintaqadan tashqaridagi yangi hamkorlar bilan ham ko'p tomonlama aloqalarni rivojlantirish uchun yangi imkoniyatlar eshigini ochadi. 2019-2023 yillarda bo'lib o'tgan tashkilot sammitlarida davlatimiz rahbari ko'p qirrali hamkorlikni yanada rivojlantirishga qaratilgan 52 ta aniq tashabbusni ilgari surdi. Bugun kunga qadar 35 ta tashabbus amalga oshirildi va 7 tasi yakuniy bosqichda. Hozirda amalga oshirilgan tashabbuslardan 10 tasi Samarqand va Anqaradagi sammitlarda e'lon qilindi. O'zbekiston Respublikasining Turkiy davlatlar tashkiloti doirasidagi raisligi juda ham bir muvaffaqiyatli hamda sermazmun bo'ldi. Xususan tashkilotda O'zbekiston raisligi davrida 100'dan ortiq tadbirlar tashkil qilindi. Aniqrog'i 110 ta tadbir tashkil qilindi. O'zbekiston raisligi davrida amalga oshirilgan yana bir katta bir qadamlardan biri bu shubhasiz Turkiy investitsiya fondini tashkil qilish to'g'risida bitimni imzolanishi. Shubhasiz bu bitimni kuchga kirishi va Turkiy investitsiya fondini demak ishga tushirilishi bizning a'zo davlatlarimiz o'rtasida savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy hamkorlikni, aloqalarni yanada jadallashishiga xizmat qiladi. 2022-yil 11 noyabr kuni Samarqand shahrida bo'lib o'tgan Turkiy davlatlar tashkiloti sammitida siyosiy, iqtisodiy, transport, madaniyat va turizm kabi sohalarda hamkorlikni yanada jadallashtirish hamda xalqaro va mintaqaviy masalalar muhokama markazida bo'lgandi. Tadbirning asosiy hujjati Samarqand deklaratsiyasida a'zo mamlakatlarning eng muhim mintaqaviy va global muammolar bo'yicha mujassamlashgan pozitsiyalari o'z ifodasini topdi. Bu sammit e'tibori ahamiyati jihatdan haqiqatdan ham
tarixiy summit bo'ldi desek mubolag'a bo'lmaydi. 10 dan ortiq hujjatlar qabul qilindi. Tashkilot tarixida ilk marotaba ikkita yuridik ahamiyatga ega bo'lgan hujjat bitimlar qabul qilindiki, bular birinchisi transport sohasida multimodal tashuvlar to'g'risidagi bitim bo'lsa, ikkinchisi bojxona demak protseduralarini soddalashtirish to'g'risidagi bitimlardir. Aytish joizki, bu tarzda birlashish nafaqat a'zo davlatlar o'rtasida savdo aloqalarini kengaytirish uchun birgalikdagi sa'y-harakatlar bilan qulay shart-sharoit yaratishni nazarda tutadi. Balki tashkilotning iqtisodiy mustaqilligi va farovonligiga erishish omili hamdir. Shuningdek, Kavkaz va Markaziy Osiyoda yangi rivojlanayotgan transport hamda energetika yo'laklari tarmog'i bo'ylab ishonchli xavfsizlik va hamkorlik kamarlarini ta'minlashdi. O'zbekiston uchun bu tashkilotdagi asosiy ustuvor yo'nalishlardan biri esa iqtisodiyot hisoblanadi. Turkiy davlatlar tashkiloti a'zo mamlakatlarining rahbarlari o'zaro do'stona, iliq aloqalari, ayniqsa prezidentimiz sa'y-harakatlari bilan va hamma davlatlarning manfaatlariga mos keladigan tashabbuslari bilan Turkiy dunyosi hamjihatligi oshirishga katta hissa qo'shildi desak to'g'ri bo'ladi. Ikki taraflama savdo-sotiqlar misli darajada ko'rilmagan dinamikaga ega bo'lib, juda yuqori pog'onaga ko'tarilyapti. Masalan, Ozarbayjon bilan 5 martadan ortiq, Qirg'iziston bilan 6 martadan ortiq, 6% 5% emas, martda bu 500-600% ga ko'tarildi degan gap. Qozog'iston bilan 2-4 martta, lekin Qozog'iston bilan hajmi 4,5 milliardga oshdi. Bunaqa savdo Rossiya va Xitoy bilan bo'lardi yaqin orada. Endi Qozog'iston bilan shu darajada savdo-sotiq bo'ladi. Turkiya bilan 208 martaga oshdi. Turkiyani ham salmog'i katta 3,5 milliardga yaqin. Kuzatuvchi davlatlar Vengriya va Turkmaniston bilan 2-3 va 4-2 martaga oshdi. Davlatlarimiz aloqalarida iqtisodiy sohadagi hamkorlik birlamchi yo'nalishga aylanib bormoqda. Bo'lajak Turkiy davlatlar tashkiloti davlat rahbarlarining sammitining muhim maqsadlaridan biri ham yuqorida qayd etilgandek natijalarni, samarasini yanada oshishini ta'minlashda ham aks etadi. Avtomobilni yuk tashish masalasida bizning a'zo davlatlarimiz o'rtasida bu yuk tashish uchun ruxsatnomalar bilan almashish tizimi mavjud. Bu ikki tomonlama hujjatlarda belgilangan. Ko'p tomonlama platformada, ya'niki Turkiy davlatlar tashkiloti doirasida mazkur ruxsatnomalarni demak elektron tarzda almashishni yo'lga qo'yish loyihasi boshlandi. İlk qadam sifatida pilot loyihasi sifatida O'zbekiston bilan Turkiya mazkur ruxsatnomalarni elektron tarzda almashishni 2023 yildan boshladi. Ya'ni birinchi qadam sifatida ikki tomondan 5 mingdan 10 mingga yaqin ruxsatnomalar elektron tarzda almashilingan bo'lsa, bu yil 2020 oldimizdagi yilda 24-yilda bu ko'rsatkichni 15 mingdan 30 minggacha yetkazish maqsadi qo'yilgan. Ikkinchi yo'nalish bu a'zo davlatlarimiz o'rtasidagi temir yo'l bog'liqligini ta'minlash. Bu yo'nalishda ilk marotaba bu Izmir va Toshkent o'rtasida konteyner blok poyezdlarini qatnovi amalga oshirildi. Hozirgi kunda biz demak bu kabi temir yo'l qatnovlarini muntazam va grafik asosida yo'lga qo'yish ustida ish olib bormoqdamiz. A'zo va kuzatuvchi barcha davlatlar bugungi kunning eng dolzarb muammosi bo'lgan ekologiya masalalariga birinchi darajali ahamiyat bermoqda. Xususan O'zbekistonda yashil makon dasturi izchil amalga oshirilmoqda. Ozarbayjonda ko'p yillardan buyon yashil marafon dasturi asosida ko'chat ekish tashabbuslari muvaffaqiyatli amalga oshirib kelinmoqda. Qirg'iz Respublikasida 2022 yil tog' ekotizimi va iqlim barqarorligi yili deb e'lon qilindi hamda uning doirasida Yashil Meros milliy kompaniyasi faol davom ettirilmoqda.
Qozog'istonda barcha hududlarni ko'kalamzorlashtirish bo'yicha 5 yillik umummilliy dastur bajarilmoqda. Qardosh Turkiyada esa har yili 11-noyabr milliy ko'cha tikish kuni sifatida keng nishonlanadi. Turkmanistonda barcha viloyatlar va poytaxt Ashxobodni yashil hududga aylantirishga qaratilgan uzoq muddatli milliy o'rmon dasturi samarali ishlayapti. Oxirgi yillarda davlat rahbari tomonidan o'sha yashil iqtisodiyotga o'tish jarayonlari juda keng miqyosda, juda katta yo'nalishlarda, barcha yo'nalishlarda olib borilmoqda. Mana yaqinda bo'lib o'tgan Samarqand sammitida Turkiya davlatlar rahbarlarida o'sha yig'ilishlar sammiti oldi. O'sha Samarqand shahrida ko'cha tikish marosimi bo'lib o'tdi. Bu bizga emas albatta. Mana e'tibor qilsangiz, barcha davlatlar, ayniqsa Turkiy davlatlar darajasiga, dunyo va u orqali dunyo darajasiga yetdi bu. Buning ahamiyati, ko'cha tekishning, daraxt tekishning ahamiyati, umuman yashil makon umummilliy loyihasini ahamiyati. Albatta, keyingi bosqichda ushbu yo'nalishlarda butun dunyo davlatlari, nafaqat turkiy tilli davlatlar, qo'shni davlatlar, balki butun dunyo davlatlari yashillik uchun birlashmoqda. Albatta, prezidentimizning ushbu tashabbusi ichki va tashqi siyosatda nafaqat ijtimoiy, iqtisodiy, balki ekologik jihatdan yorqin kelajakni belgilab beradi. Tashkilot faoliyati 21-asr sharoitida milliy madaniyatni saqlab qolish va yanada rivojlantirish nuqtai nazaridan ham ahamiyatlidir. Zero global madaniyatning salbiy asoratlari tarqalishi va qadriyatlar yemirilishi jarayoni kechayotgan bir davrda tashkilotga a'zo davlatlar xalqlarning madaniy o'ziga xos jihatlarini saqlab qolish juda muhim. Turkiy xalqlarining birligi haqidagi g'oyalarining keng xalq tomonidan bir katta bir shavq bilan qarshi olinishi demak bundan 100 yil oldin o'sha bugungi bir amallarning g'oyaviy asoslari paydo bo'lgan deyishimiz mumkin. Sababi aynan Toshkent shahrida mana shu g'oya tug'ilgan edi va mana shu maqsadda Alashning o'sha eng yirik ziyolilari Toshkent shahrida bo'ldi. Afandizodaga o'xshagan demak, Ozarbayjon yetuk taraqqiyparvarlari Toshkentda yashadi. Juda ko'p edi ularning soni. Somibeyga o'xshagan, Chaqrozga o'xshagan insonlar, demak, Talat posholarining tashrifi, bu voqealiklar demak 100 yil bo'lyapti. Shu nuqtai nazardan bugun Turk davlatlar tashkilotining ahamiyati ortib boryapti. Bu tashkilotning kelajagi haqida fikr quradigan bo'lsak, bu juda porloq deb aytish mumkin. Sababi uzoq vaqtlar davomida mustamlaka va keyinchalik totalitar tuzum sharoitida o'sha aloqalar uzib tashlangan edi. Bu sog'inch, bu qaysidir ma'noda madaniy yaqinlik, til yaqinligi esa bugun yana ham o'zini ko'rsatyapti. Ya'ni bizga o'xshagan xalqlar bor ekan, bizga qardosh bo'lgan, bizga tarixiy bir yaqinligi bo'lgan insonlar o'rtasidagi demak, aloqalarning rivojlanishi uchun bir davlat tomonidan Turkiya emas, o'z-o'zidan xalq diplomatiyasi yo'li bilan ham bu narsa birday ketyapti. Ya'ni yaqinlikka intilish, kechagi tarix bizlarni yaqinlashtirmoqda. Turkiy davlatlar tashkiloti deya ataluvchi yangicha nomga ega bo'lgan tashkilot qardosh xalqlarning umumiy farovonligiga xizmat qilishidan ko'pchilik umidvor. Shu bilan birga bugun turkiy tilli mamlakatlarni nafaqat mushtarak tarix, madaniyat va san'at, balki umumiy kelajak, ajdodlarning buyuk ishlarini birgalikda davom ettirishga bo'lgan intilishlar birlashtiradi. Sammit davomida hamkorlik samaradorligini oshirish va qator ustuvor yo'nalishlari bo'yicha ko'p tomonlama sheriklikni mustahkamlashga qaratilgan muhokamalarning yaqin kelajakda ijobiy natijasini berishi hamda hamkorlikni yanada yuqori saviyaga ko'tarishi kutilmoqda. Mazkur tashkilot doirasidagi bunday ko'p tomonlama hamkorlik hamda Ostonada bo'lib o'tadigan sammit O'zbekistonning o'zaro hurmat, do'stona va yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini mustahkamlashga qaratilgan hozirgi ochiq, konstruktiv va amaliy tashqi siyosatining ilgari surishda qo'shimcha omil bo'lib xizmat qiladi.